Shundoq chiroyli yigitlar bilan подружка qilib olib yurish qandoq yaxshi. Mana ikkita bemorimizni ham перевязка jarayoniga olib tushyapmiz. Bir sutka, 2 sutka oldin space lifting amaliyotini bajarganmiz. Natijasini ko'rasizlar, xudo xohlasa. Ikkita bemorimizni ham перевязка qilgan jarayonimizni hammasini qo'yib boramiz birin ketin. RPMS. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bemorimizni ko'rishingiz mumkin. Bir sutka oldin space lifting amaliyoti bo'lgan. Bemorimizni bittalari 60 yoshdalar, bittalari 53 yoshdalar. Mana ikkalarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Natijasi juda ham ajoyib, yaxshi chiqqan. Qanaqasizlar? Yaxshimisizlar? Sog' salomatmisizlar? Og'riqlar bormi? Ikkalarida ham space lifting amaliyoti bo'lgan. Шея ni chiroyli qilib shakllantirib berib, брыли, лунч, носогубка sohalarini yon tomonga bartaraf qilib bergan biz. Mana jarohat joyini ko'rishingiz mumkin. Jarohat joyi quloq dirildog'i anatomiya saqlangan, мочка anatomiya saqlangan. Mana bularga ham ko'rishingiz mumkin. Manzura opa, qanaqasiz? Yaxshimisiz? Zo'r. Yoqdimi sizlarga natija? Yoqmaydi, yoshartirganinglardan keyin yoqmaydimi? Rahmat, tan joninglar sog' bo'lsin. Xudo xohlasa, bu birinchi sutkadagi natija, 10-sutka, bir oylik, 2 oylik natijani ham qo'yib boramiz. Albatta kuzatishdan charchamang, reaksiya qoldiring.